Ha, Toshpo'lat. Nima yurish bu mazanga yo'qmi? Ha, jigar bilan buyrak og'riyapti. Ha, kamroq ichish kerak-da. Mayli, senga bitta zo'r maslahat beraman. Chinorni po'stlog'ini qaynatib ichasan. Keyin o'sha po'stlog'ni obedgacha shemib yurasan, jigaring otday bo'lib ketadi. U yaxshi bo'lamanmi-ki? Zo'r bo'ladi. Ota-bobom shunaqa qilgan-ku. Rahmat, jo'rajon, maslahatingni qilaman. Ha, Toshpo'lat, nima bo'ldi? Nima so'rab yuribsan? Abi, chinorni po'stlog'i. Jigarim og'riyotdi, ani Qodir po'choq aytdi, shuni so'rib, shimib yursang yaxshi bo'ladi dedi. Ya, obbo, jinnimisan? 100 grammdan ko'ra ichsang bo'lmaydimi? Jigaring otday bo'lib ketadi. Ya, ertalabda ichamanmi jinni? Qarasangiz, zo'r maslahatim bor-da. Ana shu o'rik shoxini borki, bir oy chaynab yurgin, otday bo'lib ketasan. Ota-bobolarimizdan qolgan bu maslahat. Rostdanmi? Ha. Bo'ldi, qilaman, rahmat. Tuzalib ket, Toshpo'lat. Baroy shifo. Bemor, au. Jigarim qani? Jigaringiz o'zingizda? Nimaga og'rimayapti? Chunki sizga biz Livalola berdik. Endi sizni jigaringiz umuman bezovta qilmaydi. Yo'q, shuni menga bering. Mayli? Liva Lola. Bu Lola ana qo'shiqchimi? Yo'q. Rahmat sizga. Toshpo'lat. Ko'rinishing chakka emas, jo'ra. Jigarcha zo'r, buyrakcha zo'r. Men tuzaldim. Ama aytgan edim, Chinorni po'stlog'i yordam beradi deb. Ey Chimocha, o'sha po'stlog'ini bitta joyga tiqib qo'y uchun deymi? Men vrachga bordim. Vrach menga Livalola degan tabletka berdi. Mazza qilaman, jigarcham zo'r, buyrakcham tuzaldi. Hey, ishonasam men sportsmen bo'lmoqchiman. Endi yuguraman men. Boksga bormoqchimisan? Yo'q, shaxmatga boraman. Shaxmatga yugurish nima ekan endi, jo'ra? Haqiqatan shaxmatga yugurish nima kerak? San Toshpo'lat, klubga qayt. Ichamizmi? Yeah.